Ha, Sardorbek qayerdan keldi, шеф? Log'ondan. Log'on o'zimiz tamom, бля. Ey, Uchkurganский, видишь, откуда приехали? Шеф, 1 minutda 85 grammni yeb yuboring. 4 million 350 ming yutuq. 4 million 450 ming yutuqqa ega bo'lasiz. 1 2 3 ketdi. 100 dollar shetdan oling, qolgan 3 million 450 ming so'm yutuqlar shahardan yig'ib oling. Homiylar bir qator tanishtirib o'tiraman. Farhod idish tovoq 200 ming, Quvasoy Travel 400 minglik tur, Janob Semishka 200 minglik semishka, Sevinch savdo markazi 200 minglik подарка, Sardor Burger 200 minglik xot-dog, Quvasoy shashlik 200 minglik shashlik, Osh markaz 100 minglik osh, Baxtiyor qassob 2 kilo go'sht, Istanbul kafe 200 minglik lavash, Osiyo Kids bog'chamiz 200 minglik yutuq deyapti. Zafar ko'mirchi birar bir qop olib beryapti ko'mir 400 ming. Quvasoy sushi номер 1 200 minglik sushi qilib beradi. Akva Mavlonbek alohida 200 minglik yutuq. Hamkorbank to'g'risidagi Bobur aka sug'urta, u ham 1 yillik mashinani sug'urta qilib beradi, xohlagan mashinalarni. Bahriddin uz ukamiz bloger, u ham отдельно подарка sini tashlab ketdi. 1 minut ulgurmaysiz, 1:20 da yuborsangiz 200 ming so'mga ega bo'lasiz. Vaqtimiz Shep yalmadi. Suv bering bitta 05 akamizga. Mana. Spend aka, bismillah. Bemalol игрок imiz sog'lom.